66. 66. Aysin 96. Nasıl sularni ulatamiz ha? Endi yoramiz. Endi suv ham ichsa bo'ladi, ovqatlansa bo'ladi. Hozir. Ha? Qanday? Aysin tonozdan o'tgandan keyin birinchi nima qilish kerak bilasan? Birinchi bo'lib mana etish kerak. Suvni ichish kerak. Buni hali birinchi bo'lib ichish. Bu ham suv, ham vitamin ichida. Ichsa bo'ladimi hozir? Ham vitaminizatsiya ketadi, ham suv ketadi. Mana do'stlar, Tarazdan nazarman o'tib oldim akalar. 75 kilodan 66 gacha tushdik. Endi qo'ldan kelsa, nasib qilsa inshaalloh ertaga jang. Ular batishgan bosib turadi. Odilxon bilan urushganda necha kilo eding? Odilxon bilan urushgan paytim 70 kilo edi. 70 kilo, hozir 66 da. Hozir 66. Hozir moshni bor qilamiz. Давай, batishgan bosib.